O'zbek, o'zbek. Aka, aka, otmayman, otmayman, aka. Aka, sherga chaqiring. Otsam, otsam dadam buni. Tez yordam keldi. Yeb buni. Mumiyoda o'g'irlab ketyapti u. Voy jalam, ushlash kerak uni. Mashinani hayda. Hurmatli fuqaro, mashinani, mashinani desalgiga haydang va mumiyo deb bering. Hurmatli fuqaro, qaytaraman. Dalbir fuqaro. Mumiyo dech ko'p. Misalkiga hayda oy. Mana endi men ichgan joyingga boraman. Benzin tugab o'chgan joyga boraman. Pizdец dedi. Qo'y. To'xtat mashinani, mashinani chetga ol. Mana endi emma yurak. Benzini tugadi, voy ey, benzini tugadi. Benzini tugadi. Onangni otma. Otma. Taslim bo'lib jon aka desang, qo'yib yuboraman. Onangni amin bor. Asrabga nima bor bu yerda? Yo mayli. Qani, qani. Yo, ha, ha. Mana, mana. Ey. Oy, dalbayob, men seni mumiyot yeyish edimmi? Misalga borish kerak edi. Sheriging, enangni, opangni so'kyapti. Mo'ng qara, mo'ng qara.